o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksi bilan giyohvandlik vositalari va ularning analoglariga bog'liq jinoyatlar ham taqib qilinadi ularning noqonuniy savdosi eng avvalo atrofimizdagi odamlar va jamiyat uchun tahdid soluvchi salbiy illat giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalar bilan qonunga xilof ravishda muomala qilish bilan bog'liq jinoyatlarning ijtimoiy xavflilik darajasi juda yuqoridir narkotik va psixotrop moddalarni iste'mol qilishning ortishi birinchi o'rinda og'ir kasalliklar va jinoyatlar sodir etilishining ko'payish hga olib keladi shu sababli ham bugungi kunda ushbu illatga qarshi huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan ayovsiz kurash olib bormoqda ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti jinoyat qidiruv xizmati hamda andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi giyohvandlik va psixotrop moddalarning noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tegishli huquq tartibot organlari vakillari bilan hamkorlikda tezkor tadbir o'tkazishdi natijada marhamat tumanida yashovchi fuqaro mustaqillik mahallasi hududida og'irligi bir kilogrammdan ortiq bo'lgan gashish giyohvandlik moddasini yetti ming aqsh dollariga sotayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi mazkur holat yuzasidan andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz yetmish uchinchi moddasi beshinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilyapti